Assalomu alaykum obunachilar. Mana bugun biz Sergachi qo'y bozoridamiz. Mana shu qo'ylarimiz. Ona qo'yimiz o'zi 5 millionga olindi. Mana ona qo'yimiz ikkita bolasidan 9 million 400 mingga olindi. Ekezak 4 tish, ikkalasi ham 4 tishdan, bunisi ham 4 tish qisir. Qisir qo'ylar. Sirli qo'ylar. Assalomu alaykum aka. Qo'yimiz nechi pul ekan? Bahosi. Bahosi 6dan deyapmiz. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'ozda. 6dan kami bor, a? Ozdan kam bor. Endi shotiga risk chiqmaysan tevaga, sekin pastdan chiqib borasan. Nechi pul, Azizamjon? 5 desam 5 millionga, a?